Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 24-aprel. Mana bu ko'rib turganingiz uzum daraxtlariga bugun payvand qilishni ko'rsatib o'taman. Ya'ni hammani xonadonda yoki bog'ida uzum daraxtlari mavjud va o'sha navlar, eski navlar ekilib qolgan vaqtida yaxshi hosil ololmaydi. Xohlaydiki, yangi navlarni qilishdi. Hozir sizga payvandlashni ko'rsatib o'tamiz. Mana shu daraxtlarimiz, masalan, 4-5 yillik daraxtlar. Bularga biz payvand qilamiz boshqa navlarni. Kelasi yilga mana shu daraxtlardan xuddi bu yil qanday hosil qiladigan bo'lsa, shu hosilni kelasi yil hozir qilgan payvand navlarimiz kelasi yil shu hosilni beradi inshaalloh. Hozir payvandlashdi, ayni yashilga yashil qilish payvand vaqti. Bir necha xil turdagi payvandlash usullari mavjud. Bulardan biri shu yashil navdagi yashil navdani payvand qilish va qora navdani yashil navdaga payvand qilish. Ya'ni biz kuzda olib qo'ygan qora navdalarimizni, ya'ni qalamchalarimizni hozir olib, mana shu yashil navdalarga payvand qilamiz. Xudo xolasa kelasi yil mana shu yerdan bemalol hosil olsa bo'ladi. Xo'p, hurmatli akalar, mana bular o'sha yangi navlar. Bular bu yerda 4-5 xil nav mavjud. Bularni biz kuz oyida olib, salafanga o'rab, turpoq ostida, yer ostida saqlagandik. Mana bugungi kunga kelib oldik, endi buni tepaga yashil navdalarga payvand qilamiz. Keyin undan tashqari mana yashil navdalarni ham olib qo'yganmiz. Yashil navdani ham payvandlash vaqti hozir. Buni ham payvand qilamiz. Mana bu yashil navdalarni aynan mana shu 1,5-2 qarich bo'lganda payvandga loyiq bo'lib qoladi va mana shundan 3-ta 4-ta payvandga loyiq kurtagi navdalar chiqadi. Bular masalan kimgadir kerak bo'lsa, olib kelsak borguncha so'lib qolmaydimi degan kishilar uchun aytamizki, bu mana shu holatda barglari kesib olingan holatda bo'ladi. Buni nam lattaga, ya'ni lattani, oddiy paxtalik lattani nam qilib o'shanga o'rab qo'yilsa, salqin joyda saqlansa 5-6 kun to bir haftagacha tursa bo'ladi. Shu holatda o'sha, ya'ni 5 kundan keyin ham, 1 haftadan keyin ham olib payvand qilsa bo'ladi. Sharti shuki, shu barglarni olib tashlash kerak bo'ladi. Xo'p, bu haqida, payvandlash haqida agar to'liq video qilamiz desak, juda ham videomiz uzoq bo'lib ketadi. Buni sirnoatlari juda ham ko'p. Har bittasini aytsak, videomiz cho'zilib ketadi. Biz hammasi haqida alohida video qilib borishlikka harakat qilyapmiz. Demak, hozir payvand qilishni boshlaymiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, payvandni, ya'ni yashilga qora payvand qildik, ko'zini ochib qo'ydik, tepasini ham o'radik. Ya'ni bu 2 yillik uzum daraxtiga biz 4 dona payvand qildik. 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta. Ana endi nima qilamiz? Bu deylik, mana shu yerdan ketgan yana ba'da ko'klagan navdalar bor. Biz buni bitta navdani qo'yib, ya'ni kichikroqni qo'ysak ham bo'ladi, mana shuni qo'yib bundan buyog'ini kesib tashlaymiz. Sirkulyatsiya bo'lishi uchun mana shu bitta navdachani qoldiramiz, buni ham olib tashlaymiz va mana shu payvand qilgan shoxchamizdan boshqa birorta navda qoldirmaymiz, faqatgina davomiga sirkulyatsiya bo'lish uchun bittagina navda qoldiramiz, shu yerdan kesib tashlaymiz. Bu tarafini ham xuddi shunday qilamiz. Ya'ni mana bu 2-ta qildik payvand. Bu yerdan mana bu navdachani qo'yamiz, bu yerdan kesib tashlaymiz. Mana payvand qilib chiqdik. Ya'ni bularga hammasiga yashil navdaga qora navda payvand qilindi. Ana shu bir tup uzumga 2 xil nav qildik. Bu tarafga boshqa nav, bu tarafiga boshqa nav. Faqat shu payvand qilingan navdalar qoladi, qolgan hammasi, hamma shoxlar olib tashlanishi kerak bo'ladi. Haftasiga bir xabar olinadi. Boshqa yana kurtaklar chiqsa, ularni ham tozalab turish kerak bo'ladi. Qolganini ham qilamiz asta-asta. Yo'q, mana